do'stlar, kafilimiz ham birinchi oxirlab qoldi. Hozir mana kortni boshladim. Mana shu joy qoldi. Mana bu yoqlari ham bo'ldi. Okey. Risomkada qanday bo'lsa shunday. Kecha bu yoqni zatirga ham qildik. Hamma joyda yangi bino, hamma joyda remont ketyapti. Chiroyli mana cho'kka. Mana shu korf bilan bir devor qoldi. Xudo xohlasa tugatib olsak, keyin zatirkadan keyin stinalarda bir shkurka qilib, grutovka qilamiz. Leylonimni to'shaymiz. Xudo xohlasa masjidga bo'ladi, mana ularni qo'ydik. Natujna patologga tayyorladim. Bu karniz ilinadi. Şuradan şurup batırılıp törbül yakıp koyduk. Tashqarida bizda qor. Bugun qor yog'di, qor xabarlik. Ozgina, sozgina. Ama sovuq. Mana aziz do'stlar, bunisi tayyor bo'lyapti. Aslida kafil bo'lsa bu yog'i juda tez bo'ladi. Xudo xohlasa, bas yaxshi bo'ladi. Kanaldan uzoqlashmangizlar aziz do'stlar. Aziz do'stlar, kortni tugatdik. Mana kor. Hozir hamma narsani ilamiz. Zatirkalarni qilamiz, ventilyatorni qo'yamiz. Mana yo'l zatirka bo'ldi mana. Taraf vannani qo'yamiz. Chiroyligina vanna bo'ladi. Taraflar ham bo'ldi mana. Ozroq eshik oldi qoldi. Bu yog'i tayyor. Korfda ham bo'ldi. Mana korf. Zatirkani tugatamiz, hamma narsani ilamiz. Aziz do'stlar, leylonimga ham to'shadik. Hozir endi atkaslarni, eshiklarni qo'yamiz. Xudo xohlasa, havoyni ham boshlaymiz. Kesiladi, qo'yiladi. Narsalar olib kelindi. Shas. Mana tugadi. Qo'yildi hammasi. Ishlayapti. Ventilyatorni qo'ysak, xohlasa tayyor. Eshigi bilan ventilyator qoldi. Mana aziz do'stlar, aboylar, katta xonamiz. Atkaslar keldi, mana leylonimni to'shab oldik. Xohlasa boshlaymiz mana shu stinadan. Tashqarimiz ozroq qor yoqqan. Chiroylik. Do'stlar, mana aboyni ham boshladik. Aboy hamma narsani u yoqqa ko'chirib, bu yoqqa ko'chir. Uch qator yopishtirdim hozir burchakdan. Qolganlarni kesdim, mana tayyor. Xudo xohlasa hozir mana bu stinaga yopishadi. Aziz do'stlar, keyin hammasi ko'rsataman yana. Chiroyli aboy, qattiq qimmat aboy.
burchakdagi narsalarni olamiz, yana bu yoqqa qo'yamiz. Shunday qilib tugatamizda asta-asta. Xudo xohlasa. Do'stlar, kuxnini ham aboyini boshladik. Mana tarafi tayyor. Ishlar qo'yildi mana. Do'stlar qilinyapti, quruq koridor qoldi. Mana bu yerlar joy taqib bo'lgan. Tepaga patologga o'zini qo'yapmiz rekazini. Xudo xohlasa konkret bo'ladi. Nasib. Mana do'stlar, kuxnini ham tugatib oldik. Manakay. Xudo xohlasa bugun hammasini, ertaga nasib bo'lsa natoshniy patolog bo'ladi. Mana atkoslar ham bo'ldi. Ularni kraska qildik. Turbalarni. Mana e'lonlar to'shaldi. Tayyor. Mebelga. Koridor ham bo'ldi. Hozir shkafni joyi qoldi faqat. Eshiklar qo'yildi mana. Kecha ham ko'rsatdim. Shu yerda shkaf bo'ladi. Shu o'g'ildan. To'g'ri, cho'chuk ichkarida qoladi. Shunaqa bugun oynalar qo'ysak, vannaga shu yerga oynani qo'yamiz. Bollarni ilamiz. Bo'ldi, patologni qo'ysak, bu yerda ish tamom. Xudo xohlasa, nasib yaxshi chiqyapti. Topshiramiz xudo xohlasa 29da yo 30da bir xonali kvartira. Mana atkosam bo'ldi. Hammasini o'zimiz qilamiz. O'zimiz birgada. Hozir mana shu yerga avo yopishtiraman. Shkafni joyi, qolgan joylari, qolgan aboylarni yopishtiraman, yetmay qolgan. Qolgan joyi hammasi chotki. Xazin shunaqa dedi, endi xazin nima desa shu bizda. Aziz do'stlar, aboylar mana xona. Hamma joy paka bardak. Hammasini joy-joyga qo'yib olamiz, xudo xohlasa. Xabarskada 24 daraja sovuq. Ammo chiroyli. Quyosh chiqib turibdi. U-City qurilyapti, yangi domlar. Shu yerdamiz. Ana hozir tashqarini ko'rsataman. Do'stlar, tashqari. Krasota. Juda bir yaxshi joy. Sakkizinchi etajdamiz. Balkonda maza qilib, tomosha qilib, mana shunaqasiga qurilgan, orqa tarafdan qurilyapti yana. U-City. Chiroyli joy, yo'q yurishni. U-City, U-City. Do'stlar, kanalda uzoqlashmangizlar. Sizlar bilan Yusuf Kenjayev. Like, kommentariya qoldirishni unutmangizlar.